Шинчи қысым. Алауддинның сихрли чырағыда Зумрат ісімлі хушавоз бір джин яшар екен. Мен Зумратман. О, бізге хайот дарахты хақыда кереклі малыматны берді. Кейін біз Шазода Ахматны табасым уйкусы афсонудан халос еттік. О, еса, ғалаты бір кёяны сөзла берді. Енді хайот дарахты мавчутлігіні ва о вак-вак оралы дейкенні біліп олдік. Алауддин va malika. Mana biz quruqlikdamiz. Vaq-vaq oroli esa mana shu atrofda. Qaysi biri? Buni bilmayman. Bu belgilarni yaxshi tushunmayman. Ammo bu muammo 100-o'rinda. Qolgan 99 ta muammo esa mana shu yerga yashiringan. Bo'ron markazida. Tinimsiz tarzda kuchli bo'ronli shamol har tomondan esadi. Hech kim hech qachon uni kesib o'tolmagan, ortga ham qaytmagan. Hech kim va hech qachon? Hech kim. Shahzoda Ahmaddan tashqari. To'g'ri. Lekin o'zi buni qanday qilganini bilmaydi. Bir alfozda qaytib keldi. Kemasiz, jamoadoshlarsiz. Lekin yaxshi xabar shundaki, seni imtiyozing bor. Qaysi imtiyoz? O'zing topasan deb o'ylagandim. Balki aqalli shu safar uni nima ekanini eslarsan. Biz uchun. Yaxshi, yaxshi. Sizlar uchun eslayman. Bir o'ylab ko'raychi. Uni mahallar. Buni bilmayman. Otang Xorun Xolid o'sha bo'ronli shamolni yaratgan deb o'ylayotam. Nima? Nima uchun otam o'sha orollarga olib boruvchi yo'llarni to'sishni istagan ekan? Bo'ronli shamolning maqsadi yo'lni yopish emas, balki begonalarni o'tkazmaslikdir. Yovuz olamni tashqariga chiqib ketishini istamagan. Halil, o'ylab ko'r. Otam uning ichiga kirish yo'lini ham yaratganmi? Xavfsiz yo'lni. Albatta, u bu jumboqning yechimini qoldirgan bo'lishi kerak-ku. O'sha yo'lni qanday qilib topish? Haliga topish. Hoy, tezroq, buni bilishimiz shart. Karim, tinchlan. Bechora ignadek mitti bo'lsa. Ignadek? Ha, esladim. Igna. Sizga igna kerak. Igna. Qanday ignani aytyapsan? Ha, dengizchilarning sehrli ignasi. Ruhlar kompasi. U juda qadimiy va noyob buyum. U sizga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Xorun Xolid uni asrash uchun haligi uni kimga bergan deya? Ha, Billur shahar sultoni Yunonga. Sulton esa uni qiziga hadya qilgan. Malika Jinanga. Bu uning eng yoqimli sovg'asi. Yaxshi. U holda biz o'sha sehrli ignani olishimiz kerak. Bunday qilamiz. Men ignani olaman, xaritani o'rganaman va vaq-vaq oroli qayerdaligini topaman. U ignani senga bermasa-chi, o'g'irlashni uddasidan chiqolmaysan. Ha, bilaman. Lekin buni ham chorasini topganman. Tunda asosiy darvozalarni qattiq qo'riqlashadi. Malikaning oldiga kirishga yagona yo'l bu asosiy dahliz. U saroyning eng baland qismida joylashgan. Jamolda uchib borib, dahlizga sakrashimiz mumkin. Jamolda? Uchar tuya har qanday soqchining ko'ziga tashlanadi. Shu kunlarda har qanday savol tug'ilsa, unga murojaat qilyapman. Zumrat? Zumrat! Qanday qilib dahlizga sezdirmay kirsak bo'ladi? To'qima kanoblar, o'tkir tig'li yog'och va qayrilma iman bo'lar sizga hamroh. Buni yodingizdan chiqarmang. To'qima kanoblar? O'tkir tig'li yog'och? Bu shunchaki bir taxmin. Lekin o'tkir tig' bu paykon bo'lishi mumkinmi? Paykon? Demak, qayrilma eman bu kamon. To'qima kanoblar esa arqon. Jon deb yordam berardim-u, lekin bu sehrli ovozdan sarmast bo'lib qoldim-da. Birdan muhabbat haqida kuylagim keldi. Muhabbat, muhabbat. Uni bir nimaga bog'lash kerakdir. Aminmisan? Ha! Jim! Voy, kechir.
nomzod kirsinmi sultonim? Ha, mayli yaxshi. Uni qabul qilishga tayyormisan qizim? Ostonamizga bosh urib kelgan ekan, mayli kirsin. Uni chaqiringlar. Tadam! Mana men. Shahzoda Ahmad? Yana paydo bo'ldimi? Bu yerda nima qilyapti? Jim. Olis makondan kelgan shahzoda Ahmad. Bizni saroyga qizimni qo'lini so'rab keldingizmi? Albatta zoti oliylari. Yuragim ba misoli zulmat ichra yulduzli osmon ostida muhabbat ummonida suzib yurgan daydi bir kema kabidir. Hatto yulduzlar ham bizni Ahmad va Jaynan. To'ppa to'g'ri topdingiz sultonim. Siz haqsiz. Bilasizmi? Ko'zimning oq va qorasi bo'lgan yakka yagona qizginamni faqat dovyurak shahzodaga beraman. Jaminoy kamtaning ham dunyodagi eng dovyurak shahzodaman. Hatto kelishgan qaddi qomatim ham har qanday ko'zni quvontiradi. Biroq shunga qaramay, avval qizim malika Jaynanning roziligini ham olishimizga to'g'ri keladi. Marhabat qizim. Vo ajabo. Nima? Unga bir qara. Malikagami? Unga nima qildi? Alovdan senda so'rayapman. Otamning ramzi-ku. Axir bu dengizchilarning sehrli ignasi. Boshlaysanmi qizim? Ha, hozir. Meni o'zaro jangda yenga olgan dovyurak shahzodagina bizning betakror Billur shahrimizga munosib hukmdor bo'la oladi. Aziza Malika Jaynan, balki o'zingizni urintirib o'tirmay, birdan taslim bo'lib qo'ya qolarsiz. Bebaho boshingizdagi bir tola soch behuda to'kilishini istamayman. Negaki men o'z saltanatimda mohir jang ustasi ustalardan ko'plab usullarni o'rganganman. Ya! Ajoyib. Xush ovozingiz va ko'zlaringiz hamda malohatli chehrangiz meni qarshingizda ojiz bir oshiqu beqarorga aylantirdi qo'ydi. Sezib turibman, yuragingiz ham Ahmad biz bir-birimiz uchun yaratilganmiz deya nola qilmoqda. Boshlandi. Yana u sizga, o shahzoda Ahmad, meni tashlab ketma. Yolg'izlikda o'tgan kunlarim haqqi. Bugun seni topdim, endi qo'yib yubormayman. Umr yo'ldoshim bo'l, juft halolim bo'l. Ko'ksingga bosh qo'yib qalbim halovat topsin deya oxurmoqda. Jang qilamizmi yoki yo'qmi? Vaqt ketyapti. Boshlaymiz. Aniqrog'i yakunlaymiz. Kirib uxlayman. Bu yerda zerikib ketdim. U yuta olmaydi. Nima uchun? Chunki bu ishni men qilaman. Senga nima bo'ldi? Olovdin. Aha. Mag'lubiyatga shaylan, azizam. Qiz bola deb ayab o'tirmayman. Uni yengganidan so'ng sekin kirib dengizchilar ignasini olib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ana xolos, salobatimdan qarshimda tizzalaring titray boshladimi? Xuddi boshqa qizlar kabi. U malikadan kuchliroq ekan, biro nima qilish kerak? Shu yerda indamay kutish kerak. G'alabani yoringa qoldiraver. Yurakni yengib bo'lmaydi. O'zing ham tezroq yutishimni istayapsan-ku, to'g'rimi? Taslim bo'laver. Yurakka buyruq berib bo'lmaydi. Ha! Men yutdim. Naqadar go'zal. Qoyil. Men shahzoda Ahmadman. Yulduzlar nima deyishganini eshitdingmi? Juda ham ayyor ekan. O, naqadar latofatli. Alovuddin, esing yo'q. Nima qilyapsan o'zi?
O'zing nima deb o'ylaysan? Hozir kirib malikaning yuragini zabt etaman. Senga nima bo'ldi? Biz boshqa maqsadda kelganmiz. Diqqating jamla. Endi buning iloji yo'q. Men sevib qoldim. Malika jinan, shahzodangiz keldi. U bu yerga qanday kirdi? O'g'rimi bu yo qotil? Ushlang uni. Nima? Yo'q, men shunchaki o'zimni sinamoqchi edim. Boshqacha bo'ladi deb o'ylagandim. Voy! Qo'lga tushishingiz sal qoldi. Har qanday vaziyatda aql bilan ish ko'rish kerak. Oh, axir aytyapman-ku. Uni sira yengib bo'lmaydi. Men hech qachon bunday dur kabi oppoq tishlarni, ohu ko'zlarni. Ya'ni u seni mag'lub etdi. U makkorlik qildi. Umuman olganda, o'sha eski saroyda yashashga ko'zi uchib turmagan edi. Shundoq ham qiladigan ishlarim ko'p. Lekin bizga Olovuddinni haqiqiy shahzodadek ko'rinishida yordaming kerak. Umi! Shahzodadek! Ey, buni nimasi kulguli? Ahmad, oliy janob shahzoda, biz seni yordamga juddayam muhtojmiz. Navbatdagi nomzod shahzoda Olovuddin. Qaysi shahzoda? Olovuddin, bu esa meni jiyanim, Jadi. Salom. Ha. Siz haqingizda hech eshitmagan ekanman. Chunki men juda olis yerlardan keldim. Kuni kecha olis yerlardan bir shahzoda kelgan edi. Ha, lekin mening yerlarim uning olis yerlardan yanada olisroqda. Kiyiming negadir menga tanish. Bilasizmi? Bu shahzodalar bo'lsa, hamma shahzodalar hozir shunday kiyinishadi. Kiyimlarni menga jiyanim tanlab beradi. Ketsam bo'ladim, otajon. Bu menga arzimaydi. Lekin men senga qalliq bo'la olaman deb o'ylagandim. Qalliq. Mana shu odmi kiyimingda sira shahzodaga o'xshamayapsan. Hatto sallang ham yarashmayapti. Agar maqsading boylik bo'lsa, kelgan joyingga qaytib ketaver. Men ha, to'g'ri, men shahzoda emasman. Olovuddin, yo'q. Menga ishon. Muttaham, kechagi o'g'ri. Soqchilar? Yo'q, to'xtanglar. Zindonga tashlang. Dorni hozirlang. Ha, men hech kimman, kambag'alman. Lekin menga boylikni keragi yo'q, bilaman, bu g'alati eshitiladi. Uni bor yo'q bir martagina ko'rganman xolos, ammo maqsadim boylik emas. Ularni menga keragi yo'q. Senga meros kerak emasmi? Yo'q, kerak emas. Men uni har kuni ko'rishni istayman, butun umrim davomida. Shuni o'zi mening boyligim bo'lardi. So'zlaringa sira tushuna olmayapman. Anoqroq qilib ayt. Men uni sevib qoldim. Zindonga tashlang, 10 kunga. Bu mening aybim. Kichikka vaqt yo'q. O'zim borib, ignani o'g'irlayman. Hatto mohir o'g'ri bo'lgan Olovuddin ham uddasidan chiqa olmagan ishni qilmoqchimisan? Ha, lekin meni undan farqim bor. Sevib qolmaganman. Ha, ya. Bu yerdagilarning hech birini. Xvatit. Karim ikkimiz shunchaki do'stmiz xolos. Olovuddin malikani oldida o'zini yo'qotib qo'ydi. Shuning uchun ahmoqlik qildi. Ha, bir guruh sochilar qo'rqlaydigan saroyga yolg'iz borish. Seningcha bu ahmoqlik emasmi? Sensiz o'tar kunlarim yorim. Orzularim og'ushida yolg'izman. Yig'lar yurak unsiz, yig'lar u. Qayg'ular meni olar o'z bag'riga. Samolardan so'rayman seni. Yuragimdan so'rayman seni. Baxtiyor kunlarim sen bilan birga. Sururli onlarim senga hamrohdir. Izlayman seni chamanzorlarda. So'rayman seni tunlarim bedor. Qaylardasan? Qismatimga bitganim. Qaylardasan? Kel,
bag'ringga bos meni. Где же мой суженый? Jeydan, Nuri didam. Seni qanchalar yaxshi ko'rishimni bilasan, ammo. Ammo o'sha yalang oyoq soxta shahzoda bilan jang qilishim kerakmi-da? Men buni istamayman. Balki unda qalliq tanlashning boshqa bir yo'lini o'ylab ko'rarsan, a? Faqatgina meni yengib olgan abjir shahzoda menga munosib qalliq bo'la oladi. Qolganlarni esa yer tishlatib, boplab adabini berib tavbasiga tayan turaman. Menimcha umr yo'ldoshini bu tariqa tanlash yaramaydi, qizim. Otajon, men boshqacha fikrlayman. Xariga o'sha yalang oyoqni ismi Olovuddinmidin? Ha. U 10 kunga zindon band etildimi? U senga yoqdimi? Yo'q, unday deganim yo'q. Shunchaki 10 kun ko'plik qilmasmikin? Balki 5 kun yoki bu haqda o'ylab ko'raman, qizim. Soqchilar, omborxona, malikaning xonasi, 3-chi deraza. Ana. Malika Jeynan. Yana bir nomzod bor. Bugunmi? Yana bir nomzod? Bola qol qizim, tezroq qimirla. Oh, omadim keldi. Yana bir nomzod borligi haqida nega ilgari aytishmadim? Mana shuma. U yigitni shahzodalardan sira kam yeri yo'q ekan. Unga imkon ber qizim. Hozirgi kunda boylikka xirs qo'ymagan yigitlarni topish qiyin. Oluddin, nima istaysan? Qani gapir. Seni jangda yengib, yuragingni zabt etmoqchiman. Nega? Chunki seni sevaman. O'zing kimsan? Qulmisan, savdogarmisan? Unga imkon ber, qizim. Bu yigit bilan suhbatlashib ko'rdim. U menga yoqib qoldi. Samimiy ekan. Mayli. Bariga nuqta qo'yamiz. Unda boshlaymiz. Menga pand berib qo'yma, o'g'lim. Bu Oluddin butunlay aqldan o'zibdi. Ko'ramiz qo'lingdan nima ish kelar ekan muttaham. Yoki ko'chadagisi. Meni Oluddin deb chaqirib ber. Tez taslim bo'lasan. Meni yenga olmaysan. Maymundek sakrashni bas qil. Jang qilasam yoki raqs tushasam? Unis ham, bunis ham. Yana boshladi. Qarama. Chiroylisan, lekin bu hiylang menga o'tmaydi. Barakalla o'g'lim. Meni kechiring, shunday qilishga majbur bo'ldim. Bari haqqoniy kechdi. Sen g'irromlik qilding. Jaydan. Nihoyat o'zingga munosib raqibni topding, qizim. Bu tungi kurashlarga nuqta qo'yilgandan xursandman. Meros ham o'zimizga qoladi. Mana uning xonasi. U bilan gaplashaman. Tinchlantirishga harakat qilib ko'raman. Yo'q, menga qo'yib bering. Endi bu mening ishim. Siz esa kirib damingizni oling. Ixtiyor o'zingda. Menga yaqinlashib ko'rma. Agar meni haydashni istasang, mayli ketaman. Seni baxtsiz bo'lishingni istamayman. Shu gaplaring rostmi? Rost. Unda ket. Mayli. Boshqa javobni kutgandim. To'xta. Ha? Seni shunchaki haydab solsam, adolatsizlik qilgan bo'laman.
İstegen narsayını biriman. Men bu davlatman. Nima istaysan? Shuni mi? Ha. Uni menga otam tuhfa qilgan. U juda ham chiroyli. Ochig'ini aytsam, u nima uchun kerakligini bilmayman. Uni ishlatishni biladigan do'stlarim bor. Buni do'stlaringa bermoqchimisan? Mayli, olaver. Iya, Shahrizoda, keldingmi? Hammasini uddaladim deb ayt. Men hech nimani uddalay olganim yo'q. Olovdin qani? U malika jinanga ko'ngil qo'ydi. So'ng u bilan olishib boy bo'ldi. Endi esa ular shahar aylanishmoqda. Hech nimani uddasidan chiqolmadim deding-ku. Bizda yana bu ham bor. Uni topdingmi? Bu dengizchilarning sehrli ignasimi? Ha! Bu bizga dovulni kesib o'tishda yordam beradi. Ha, Shahrizoda, sen juda jasur qizsan, bilasanmi? Qornim ochib ketdi. Biror nima pishiraman. U holda hozir jon deb sutli xurmo bilan bodomli murabboni paqqos tushirgan bo'lardim. Bizda qaynagan guruch bor, o'shani tanovul qilamiz. Nima? Bizda hatto bodomli murabbo ham yo'qmi? Ha? Qaynagan guruch. Ajoyib. Xo'sh, kuning xayrli o'tibdi, Shahrizoda. Ish qilib, ahmoqlik qilib qo'ymadingmi? Afsuski, ahmoqlik qilib qo'ydim. Lekin buni sababi bor edi. Ba'zan hatto eng oddiy ovqat ham tansiq taomdek tuyuladi. Dengizchilarning sehrli ignasi bilan bir zumda o'sha orolga yetib olamiz deb o'ylagandik. Biroq unga ega chiqishni istaganlarim paydo bo'lib qolishdi. Ammo bu hikoyani sizga keyin so'zlab beraman. Film Favora Film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi.